Salom, azizlar. Bugungi videomizda sizlar uchun Joziba brendi tomonidan taklif etilayotgan 12 kishilik stol stul kompleks haqida gaplashamiz. Stol stul kompleksi bu nafaqat sizning mehmonxonalaringiz, balkim katta oila hamda ish uchrashuvlar uchun ham ideal tanlov. Joziba brendi sifat va dizaynni birlashtirib, sizga juda ham katta qulaylik va yuqori darajadagi estetikani ham taqdim etadi. Stolning yuzasi sifatli materiallardan tayyorlangan bo'lib, u oson tozalanadi. Stullari esa nafaqat qulay, balkim siz uzoq vaqt davomida foydalanishingiz uchun mo'ljallangan. Har bir stul o'zining ergonomik dizayni bilan sizga maksimal darajada qulaylik yaratadi va uzoq vaqt davomida qulay o'rindiqda o'tirishingizni ta'minlaydi. Kompleksning rangi va uslubi har xil. Ichki mehmonxonalarga moslashtirish uchun turli variantlarda taqdim etiladi. Rang va uslubni tanlab, o'zingizning xohishingizga moslashtirishingiz mumkin. Yaqinlaringiz bilan birga quvnoq va shinam kechalarni o'tkazish uchun bu 12 kishilik stol stul aynan siz uchun. Joziba sizga butun oilaviy uchrashuvlaringiz hamda do'stlar bilan o'tkaziladigan tantanalarni yanada yaxshiroq qilishni va'da qiladi. Agarda siz ham Joziba 12 kishilik stol stulni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, o'z hududingizdagi Munis savdo markazlariga tashrif buyurish orqali yoki bo'lmasam Telegram sahifasidagi Munis savdo chat kanali orqali onlayn xaridni amalga oshirishingiz mumkin.